Abidov Alisherovich degan birodarimiz Muhammad Umar ekan ismlari. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ruh haqida gapirib bering, Alloh sizdan rozi bo'lsin debdilar. Payg'ambar alayhissalotu vassalomga o'sha davrlarida payg'ambarlik risolatlariga iymon keltirmagan mushriklar ahli kitoblarga borib shikoyat qilishgan. Bizda bir odam chiqdi, kitobdan gapiryapti, o'zi o'qishni bilmas edi, kitobdan gapiryapti, vahiy deyapti, sizlar yahudiylar, kitob ahlisizlar, uning payg'ambar ekanligini qayerdan bilamiz deb so'rashadi. So'rashganda yahudiylar aytadiki, uchta savol bor deyishadi, bu uchta savolni bersang deyishadi, shu savollarga javobiga qarab payg'ambarmi payg'ambar emasligini ajratsa bo'ladi. Nima deganda 3 ta savol berishgan. Bittasi Ashabul Kahf g'or sohiblari hodisasi o'tgan tarixda. Buni faqat kitob nozil qilingan xalqlargina biladi. Qabila Arablardan chiqqan, qabiladan chiqqan odam buni bilishi mumkin emas. Buni kitob o'qigan, kitob ahllari biladi. Ashabul Kahfni tafsiloti. İkide bo'lganmi, uchta bo'lganmi, to'rtta bo'lganmi, to'rtinchisi itmi, uchinchisi itmi misol uchun da shu. Bunu so'raysizlar. İkincisi Zulqarnayn. Zulqarnayn haqida so'raysizlar. Buning hodisasini ham faqat vahiyga aloqador odam biladi. Odam bunu o'zi to'qib o'rganib topa olmaydi. Vahiyga aloqadorlar biladi. Uchinchisi ruh haqida so'raysizlar. Ruh haqidagi hodisani hech kim bilmaydi. Agar bu haqida bir narsani bilaman desa payg'ambarlarga yolg'on bo'ladi. Shu uchta savolni berasizlar deydi. Haligilar qo'llarini bir-biriga ishqalab, ana endi topdik, borib hozir Muhammadni boplab mot qilib qo'yamiz, yengib qo'yamiz deb kelishadi. Payg'ambar alayhissalotu vassalomga bu uchta savolni berishadi. Uchta savolni berishganda Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilarki, ertaga kelinglar, ertaga javobini aytaman. Chunki payg'ambar alayhissalotu vassalom bilmasliklari aniq edi uchta hodisani. Chunki vahiy kelishligini aniq bilardilar. Payg'ambarimizdan so'ralgan savolga javob o'zlarida bo'lmasa, albatta vahiy kelishini bilardilar. Shunga suyanib aytdilarki, ertaga kelinglar dedilar. Keyin ertasi kuni vahiy kelmadi. Haligi odamlar keldi, qani savolga javob? Vahiy kelmadi dedilar. Yana kelishdi, yana kelmadi. Cho'zilib ketdi. Shunda haligi mushriklar Alloh subhanahu va taoloning hidoyati birodarlar. O'zi yaxshi ko'rgan odamlarga bo'ladi. Ichida qalbida g'arazi bor, ikkilanib yurgan, haqiqatni emas, fitnani, savoldan maqsadi bir kishini boplab qo'yaman deb yurgan odamlarni Alloh taolo hidoyat qilish xohlamaydi. Alloh taoloning o'zi bu hikmati bo'ldi. Nozil qilmadi Alloh taolo oyatlarni. Kechiroq nozil qildi. Haligi odamlar ana Muhammadni payg'ambarligi misi chiqdi, ko'rdinglarmi deb ketib olishdi. Keyin oyatlar nozil bo'ldi. Vala taqulu inni fa'ilun zalika ghadan illa an yasha Alloh dedi Alloh taolo Kahf surasida. Siz dedi payg'ambar alayhissalomga, mana bu ishni ertaga qilaman demang. Illa aytsangiz, inshaalloh deng. Alloh xohlasa deng. Mana shu tanbih bilan Alloh taolo payg'ambarimizni inshaalloh deyishliklarini buyurdi. Va bu hikmat bilan Alloh o'zi xohlamagan odamlarni hidoyatini istamadi. Ular chapak chalib ketdi, keyin Qur'on nozil bo'ldi. O'shanda Ashobi Kahf haqida, ya'ni أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه بو آيات كهف سورة باشلانس إن أشان دوام ده أم حسبتم أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا آيات نازل بود آيات نوام كهف سورة ده كهف سورة ده أصحاب الكهف رقيم حادثة لر عجب لر مثل لرگه
iymon keltirishinglar uchun sizlarga qandaydir ajablanarli narsani aytib berish majburmizmi? İmon keltirmoqchi bo'lsanglar, ajablanaman desanglar, bütün borliqdan ajablanarli narsalar yotibdi-yu. Yerni yaralishi, osmonning yaralishi, o'zimizni jasadimizga qarasak qancha narsalar bor. Aynan ashobi kahni bilishinglar shartmi? Lekin buni bildiramiz dedi Alloh taolo va ularni payg'ambarimizga aytdi. Keyin Zulqarnayn masalasini ham yasalunaka andil qarnayn kul saatlu alayhim minhu zikra dedi. Sizdan Zulqarnaynni masalasini so'rashadi. Tezda buni tilovat qilib beraman deb ayting. Mana tilovat oyat nozil bo'ldi. Shu jumlalarning oxirida payg'ambarimiz bularni aytib berdilar. Haqiqatda Zulqarnayn masalasini, ashabi kahfning kimlar bo'lganligini, keyin ruh haqida yasalunaka anir ruh. Sizdan ruh haqida so'rashadi. Qulir ruhu min amri robbi. Ayting, ruh Robbimning ishi. Sizga ozgina ilm berilgan, xolos degan oyat nozil bo'ldi. Ya'ni yahudiylar o'rtaga qo'ygan shartning barchasi topildi. Payg'ambarimizning haqiqiy ma'noda payg'ambar ekanliklari isbot topdi. O'sha isbot topganligidan keyin ham iymon keltirmaganlar iymon keltirmadi. Mana shu oyatda ruhni Alloh taolo quli ruhu min amri robbi dedi payg'ambarimizga. Ayting, ruh Robbimning ishi. Sizga ilm az berilgan xolos bu masalada. Ruh masalasida juda az ilm berilgan. Ruh bor. Bilamiz buni. Kayfiyatini bilmaymiz. Nimaligini biz tasavvur qila olmaymiz. Nimaga? Inson moddiy hayotda moddaning jismini o'rganib, keyin bu haqida mulohaza aytadi. Bu chashka deydi, masalan, bunaqa yumaloq deydi, tagi buni moddasi ichi oldini aylantiradi. Ha, demak, bu manaqa ekan deb xulosa qiladi. Lekin ruhni ushlab ko'rib o'rganadigan narsa emas. Shuning uchun ulamolar biroz qiziq qilib gapirishadi. Ruhshunosman degan odamning deyarli barchasi yolg'onchi bo'ladi. Yolg'onchi bo'ladi. Ruhni qanday o'rganasiz? Telefonshunos bo'lsangiz, telefonni o'rganasiz. Bu telefon, shunos o'rgansa bo'ladi. Lug'atshunos, lug'atni o'qib o'rgansa bo'ladi. Ruhshunos. Ruhni qanday qilib o'rganasiz? Bilmaysizki ruhni qanday qilib o'rganasiz. Lekin ruh insonda mavjud. Endi Darwin ta'limoti ateist dahriylar ruhni inkor qiladi. Modda birlamchimi, ong birlamchimi? Bu katta tortishuv olib kelishgan ular. Ya'ni moddani birlamchi deydi ular. Modda tamam deydi. Jasaddan iboratmiz, qondan iboratmiz, qonimiz aylantiradi, qalbimizda impuls bor, hamma gapni gapirishadi. Ruh yo'q ularning anaqasida, tushunchasida. Biz aytamizki, ruh mavjud, mavjudligini bilamiz, bo'ldi. Nimaligini bilmaymiz. Bizdan so'ragan odamga ham quli ruhu min amri robbi. Ayting ey Muhammad alayhissalom. Bizga ham shu. Biz ham aytamiz, Qur'onni o'qiymiz. Ruh. Robbimning ishi. Bu haqida bizga ilm berilmagan. Kim da'vo qilsa, yolg'onchi. Ruhshunos. To'g'ri emas. Shularni bilib qo'yishimiz kerak. Ya Rabb al-Imadi, wa antashat ruhi.